qalbingdagi ozorni yashirishni o'rgan. Bolaligimda sen kabi juda sodda bo'lganman. Yoshim 8 edi. U yerda yagona tulki men edim, bir o'zim. Qo'sh tulki keldingmi? Shunga qaramay bir jamoa Demak, bo'lishni tayyormisan? istardim. Bo'lmasam-chi? Ha, ketdik. Xo'sh, Kutilmaganda o'ng panjangni ko'tar va qasamyodni boshla. men Nikolas Wald abjir oliyjanob halol bo'lishga so'z beraman. Bo'ldimi? Lekin sen tulkisan-ku. Nima? Nima uchun? Yo'q. Bizni tulkiga ishonadi deb o'ylagan bo'lsang, o'zing o'sar ekansan. Qarang, qochib ketdi. Sen yovvoyisan, yovvoyi maxluq. O'shanda ikkita xulosa chiqarganman. Birinchisi, hech qachon hech kimga zaifligimni ko'rsatmayman. Ikkinchisi-chi? Agar hamma seni ayyor va shafqatsiz deb hisoblasa, unda boshqacha bo'la olmaysan. Afsus. Lekin sen boshqachasan-ku.